Assalomu alaykum, hurmatli Avto YouTube kanalimiz obunachilari. Avto YouTube kanalidan yana bir mashina qo'yib o'tamiz. Volkswagen Polo 2019 1.6 mexanik. Hozir mashinaning hamma yeri bilan tanishtirib chiqamiz, ma'lumotlarni keyin beramiz. Hozir mashina bilan meni ko'rib chiqinglar, kuzovlarni. Salon qismiga kelsak, mashina стеклоподъемник, 4 dana стеклоподъемник, управление ilib ochadi mashina. Mashina salonlari ham чистый, top-toza, кожа чехолlar, poliklar Euro polik, magnitofонlar o'ziniki. Mashina пробеги 157 ming пробег. Mashina состояние si dim zo'r. 2019 yil ham yaxshi. Bagajlarni ham ko'rsatib. Bagajlar ham top-toza mashina. Mashina летний balonda turibdi. Balonni состояние ham нормальный, shtamponiy diskalar ham yaxshi. Mashina bahosini kelsak, mashina bahosini 800 ming rubl наличка ga qo'yamiz. Plus tork qaytib beramiz. Chiroylatib, yaxshilatib, kelishtirib qaytib beramiz. Mashina Vikup ham chiqadi. Vikup, admin mashina kelsangiz ham mashinani berib, uni ham kelishsak bo'ladi. Mashin yana bir aytib o'taman, 2019 1.6 mexanika. Volkswagen Polo, родной краска, bir yerinde kraska yo'q. Hamma yer родной. Mashin bez DTP. Paralari, neleri, bamperleri, hamma yeri yaxshi mashina. Состояние si dim zo'r, motori umuman yog' yemaydi, garantiya motorina. Ходовойлар ham законный, kuzovlari ham hamma yeri идеальный mashina. Kelasizlar, ko'rasizlar mashina, kelishib beramiz. Vikup, наличка uzib beraylik, durib beraylik, hamma bor bizda, xudo xolasa. Variant ko'p. Admin ham aytib beramiz mashina. Kelasizlar, ko'rasizlar, mashina ma'qul bo'lsa, kelishamiz buning ustida. Bizlara подписка ni bosib, kommentariya yozib boraverasizlar. Mashina ko'rasizlar, gaplashamiz, pullarni kelishamiz. Подписка ni bosib qo'yinglar, like bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Cobalt bilan Lacettini qo'shtirishni qo'yib, uni qo'shtiramiz. Xudo xolasa, 3 hafta bazagun qo'shtiramiz. Обязательно 3 hafta bazagun qo'shtiramiz. Nechun mashinalar уже so'rab boshladi, sotilmasdan burun qo'shtirib va'da berganning birsini o'zimiz aytilgan bahoda beramiz. Qaysi qolsa shuni o'zimiz aytgan bahoda beramiz. Bizlarni kuzatib boringlar, uni ham chiqaramiz xudo xolasa bazagun. Kommentariya yozib qoldiringlar, neda qo'shtirsak bo'ladi, neda законный место bor, чтобы hech kimga xalaqit bermaydigan yer. Chetroqda bo'lsam chiqib qo'shtirib ko'ramiz ikkisini. Lacetti, Cobalt avtomat ikkisi ham. Asa ko'rishguncha xo'sh, videoni shu yerda yakunlaymiz. Yana ham mashinalarimiz bor, yana ham video qo'yib boramiz. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turaveringlar. Ko'rishguncha xo'sh.